Assalomu aziz yurtdoshlar. Bugun mana aksiyadagi avtobusimiz va nihoyat chiqib ketmoqda. Toshkentdan Moskvaga kimdan kim ketish tagida bo'lgan ukalarimizga bemalol mana kelib Qo'yliqqa biletingizni xarid qilishingiz mumkin. Bizning kanalimizga obuna bo'lsanglar, skidka e'lonlar bo'lyapti. Skidkada qatnashib olyapsizlar. Bu avtobusda mana kimdir 750 ming bergan, kimdir oshiqcha pul bergan. Sababi mana biz bilan bog'lansanglar, aksiyadagi avtobuslarda qatnashasizlar, xudo xolasa. To'g'rimi akalar? Necha pul berdinglar? Sizlar qayerda tushib olasizlar? Orenburg, Samara, Taliati, Penza, Rezan yo'nalishlariga bemalol biz bilan bog'lanib kelsanglar bo'ladi. Akalarimiz hammasi mana to'lsa-to'lmasa avtobus yuradi. Qo'yliqqa davlat avtobusi, mana shunaqa avtobusni ko'rdinglarmi? Bu davlat avtobusi degani. Davlat avtobuslar mana Qo'yliqdan ketib boryapti. Har xil avtobuslar emas, har kuni almashadigan emas. Dushanba, seshanba, payshanba, juma. Kimda kim ketish tagida bo'lsa, aka-ukalar bemalol bog'lanib, biz bilan kesishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar.